280 ming so'mdan ballonlar оптом склад ga keldik. Yo, ko'pchiliklarda ya O'zbekistonda ballonni arzon aytib o'tadilar, biza Xitoynikini O'zbekistonda narxida beramiz. 20 xildan ziyod assortimentimiz bor. Любой ni so'rab, oxirida bizga telefon qilashaversinlar. Ana. Bahosini hammadan arzon beramiz. Barchalam ishlaydi. Katta balon bilan bo'lsa, ikkalasi yumshagini olib ketaverasizlar. Akkumulyatorni har xilisidan bor. Kombaynniki deysizlarmi, traktorniki deysizlarmi, oddiy mashinaniki deysizlarmi? Bu qaysiniki? Zilnikimi bular? Ekskavatorniki, Ekskavator, ha? qo'llarniki bor. Xullas akkumulyatorlar ham bor, balonlar ham bor, diskalar ham bor. Agar sizlar qaysi variantga to'g'ri keladigan bo'lsa, kelaverasizlar. Xalasazlashtir ustunda, xalasazlar bor dedi, xalasazlar kredit, to'g'rimi? Ava. Yana ham qolaversa, bir oydan o'zini pulini durib beraman dedi ana. Ustidan foizsiz. Endi bir oydan keyin arani уже 6 oy, 3 oy bo'ladigan bo'lsa, foiz ham ketadi, to'g'rimi? Menida bor. Savollar bo'lsa, videoni pastida telefon nomerlar, manzillari shu o'zimizni Gullar yo'lida, ko'na mashin bozorini yanında, yo'lni arenda joylashgan. Magazinga kelaverasizlar.